Hammaga assalomu alaykum, aziz do'stlar. Abrorbek Raimov kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz Spark narxlaridan bo'ladi. 4-may sanasi bilan, do'stlar. Birin-ketin ko'rsatib o'tamiz. Bilaman, hozir quyida keltiriladigan muammolardan hech bo'lmaganda ikkitasi sizda bor. Gijjalarni yo'qotuvchi, katta qorni borlarga maxsus massajyor apparatlar, bo'g'im og'riqlari, revmatizm, artrit, poliartrit, osteoxondroz, bo'y pastlik, buyrak, jigar, oshqozondagi yallig'lanishlar, protein, kreatin, geyner, aminokislota kabi barcha turdagi sport ozuqalarini Sof Savdo onlayn magazini orqali topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Spark kimdan aka, sizdan? Ko'rsatsak bo'ladimi? 2017. ABS bor. Bozorimiz holati yaxshi turibdi. Mashinani orqadan ko'rinishlari, do'stlar. Простой salon, assalomu alaykum. Salonni ham ko'rishingiz mumkin. Aka, yurgani qancha bo'ldi? 49 ming. 49 ming 49 ming. Ha, 48, 49 ming почти. O'zinikimi, aka? Kraskalar qanday? Kraska emas endi. Пятно. Shunda chizilgan. Shkrilova bor. Narxini qancha deyapsiz? 5,5 ga bermadik. 6,5 so'radi. 6,5 so'rayapsiz, 5,5 ga bermadingiz lekin. Shuni o'rtalarida ketishi mumkin. Xudo xohlasa. Savdosi bo'ladi. Telefon nomeringiz? 94 94lik 943 943 23 13. 23 13. Rahmat, aka. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilib, savdolashib olsanglar bo'ladi, do'stlar. Nechi pul ekan, tog'a? 7050 ga bu sotilibdi. 7050. Mexanika. Yili nechi? 2000 nechi dedi? 23 dedimi? Shunaqa. 7050 dollarga sotildi. 7050. 4300 2013 300 egasi ichkarida ekan, u akasi ekan. 548 ming yurgan. Nechi puldi narxi? 4300 dollar. 4300. ABS yo'q. Metan bor. Ko'rishinglar mumkin. Aha. Yana oq futbolkali akalarni olib olib. Bu sotilgan joy 7050. Shoxlari bor. Sizdanmi, aka, bu? Sotib oldingizmi? Yili necha ekan? 19. Nechi pul oldingiz? Arzon oldim, tanishim edi, 5600 ga. 5600 ga. Пробег qancha bo'lgan aka? Пробег 156. 156 mingda bo'lgan. Rahmat, aka, nasib qilsin, yaxshi kunlar. Aka, yaxshimisiz? Ko'rsatib ketsak bo'ladimi? Bo'ladi. Bu yigit ruxsat beradi. 11 2011 yil. Ikkinchi pozitsiya, bez ABS, kichkina motor, metallari bor. Kraska qanday, aka? Ikkita orqa eshikda, kriloda bor. Mashina orqadan ko'rinishlari. Chexollarimiz bor. 4600. 4600. Narxi 4600, kami bor, do'stlar. Pultlarigacha bor. 207 ming пробег bo'lgan. Telefon nomerlari 99 110 06 99, metan bor. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilib, savdolashib olsanglar bo'ladi. Bu ham sizdan? 11. Mashina nomeri ham, xo'p, aka. Qora adresovkalar qo'yilgan. Avtomati. Barlar qo'yilgan. Chexollarimiz bor, ko'rishinglar mumkin. Monitor, deflektorlari bor. Salonimiz. 5100 ga. 11 bu ham. Kichkina motor. Metan gazlarimiz bor. Faqat naqdmi, aka, bular? Faqat naqdiga. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 256 ming yurgan metan gazlar bor. Kichkina motor, bez ABS. Palovlari yangi turibdi.